Assalomu alaykum. Bugun dasturimizda ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan shov-shuvli xabarlarga munosabatlar berildi. Opa, ana. Harakat xavfsizligini ishonchli ta'minlash maqsadida hududlarda tekshiruv tadbirlari davom etmoqda. 13 Mana 14-chi yo'lovchimiz. Avtotransport vositalarini qayta jihozlash uchun ruxsatnoma olish tartibi to'g'risida batafsil izoh. Shu va boshqa xabarlarning to'liq tafsiloti bilan hafta ichida ko'rsatuvning bugungi sonida tanishtirib o'tamiz. Dastlab hafta davomida ijtimoiy tarmoqlarda sohaga oid tarqalgan shov-shuvli xabarlarga munosabat beramiz. Ijtimoiy tarmoqlarda Samarqandda yuk avtomobili yonib ketganligi aks etgan video tarqalib, shov-shuvga sabab bo'ldi. Samarqand viloyati Oqdaryo tumani hududidan o'tuvchi xalqaro ahamiyatga ega M37 avtomobil yo'lining 12-kilometrida yuk avtomobilining dvigatel qismida yuzaga kelgan qisqa tutashuv natijasida yong'in kelib chiqib, yuk avtomobili yonib ketgan. Yong'in o't o'chiruvchilar tomonidan bartaraf etilgan. Mazkur hodisa oqibatida tan jarohat olgan fuqarolar yo'q. Hozirda mazkur holat yuzasidan surishtiruv harakatlari olib borilmoqda. Shuningdek, ijtimoiy tarmoqlarda Andijonda piyodalar o'tish joyidan o'tayotgan ayolni Damascchi urib uchirib yubordi sarlavhasi bilan video tarqaldi. Joriy yilning 16-aprel kuni soat 18:10 Andijon viloyati Xo'jaobod tumani Sanoatchilar mahallasi hududidan o'tuvchi A373 Toshkent-Osh avtomobil yo'lining 458-kilometrida 1991-yilda tug'ilgan haydovchi Damas rusumli transport vositasini boshqarib kelib, yo'l harakati qoidalarining 109-110 bandlarini buzib, qatnov qismining shu yo'nalishidan tartibga solinmagan piyodalar o'tish joyi oldida qo'shni tasmalarda harakatlanayotgan boshqa haydovchilarning yo'lni kesib o'tayotgan piyodalarni o'tkazib yuborish uchun to'xtaganligini ko'rgan bo'lishiga qaramay, to'xtashi shart bo'lsa-da harakatni davom ettirib, piyodalar o'tish joyidan yo'lni kesib o'tayotgan piyodani urib yuborgan. Hozirda mazkur holat yuzasidan surishtiruv harakatlari olib borilmoqda. Shuningdek, ijtimoiy tarmoqlarda Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumani aeroport ko'chasida Spark, Lacetti va Cobalt rusumli transport vositalari haydovchilari qarama-qarshi harakatlanish uchun mo'ljallangan tomonga chiqib, turli manevrlar bilan driftlar qilib harakatlanganligi aks etgan video keng jamoatchilik muhokamalariga sabab bo'ldi. Mazkur holat Qoraqalpog'iston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimlari tomonidan o'rganilib, Spark rusumli transport vositasi haydovchisiga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 129-moddasi 1-qismi bilan bazaviy hisoblash miqdorining 2 baravari miqdorida, ya'ni 600 ming so'm jarima qo'llanildi. Cobalt rusumli transport vositasi haydovchisiga esa ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 147-moddasi 1-qismi bilan bazaviy hisoblash miqdorining 2 baravari miqdorida, ya'ni 600 ming so'm jarima qo'llanildi. Shuningdek, Lacetti rusumli transport vositasi haydovchisiga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 128.5 moddasi 2-qismi bilan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, bazaviy hisoblash miqdorining 10 baravari miqdorida, ya'ni 3 million so'm jarima jazosi qo'llanildi hamda avtomobillar vaqtincha saqlash uchun jarima maydoniga qo'yildi. Yana shuningdek, ijtimoiy tarmoqlarda Qoraqalpog'iston Respublikasida voyaga yetmagan yoshlar tomonidan avtomobil olib qochilganligi to'g'risida xabarlar tarqaldi. Joriy yilning 8-aprel kuniga o'tar kechasi noma'lum shaxs To'rtko'l tumani Yoshlik mahallasi Qozog'iston ko'chasi 2-uyda yashovchi 36 yoshli mulk egasi tomonidan yashash xonadoni yonida qoldirilgan Cobalt rusumli transport vositasini ushbu avtomashina ning kaliti bilan eshiklarini ochib, olib qochib, ushbu avtomashinani To'rtko'l tumani Sharxtor ko'chasida qoldirib, hodisa joyidan yashiringan. Olib borilgan tezkor qidiruv tadbirlari natijasida ushbu jinoyatni 2 nafar voyaga yetmagan, ya'ni 2008-2009 yilda tug'ilgan To'rtko'l tumani 45-chi umumta'lim maktabining 7-chi va 8-chi sinf o'quvchilari tomonidan sodir etilganligi aniqlangan. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi huzuridagi tergov departamenti tomonidan berilgan ma'lumotlarga ko'ra, jinoyatchi bo'yicha gumonlanuvchilar so'roq qilinib, ulardan nima sababdan ushbu jinoyatga qo'l urganliklari so'ralganda, voyaga yetmaganlar 6-aprel kuni jabrlanuvchi uyining yonidan o'tib ketayotgan vaqtlarida mazkur avtomashina qarovsiz, eshiklari ochiq hamda kaliti o'zida bo'lganligidan foydalanib, avtomashinaning kalitini o'g'irlaganligini,
2 kun o'tib, avtomashina joyida turganligidan foydalanib, uni avval o'g'irlab ketgan kaliti yordamida ochib, shunchaki avtomashinani boshqarish uchun olib qochganliklarini ma'lum qilishgan. Mazkur holat yuzasidan To'rtko'l tumani huzuridagi tergov bo'limi tomonidan Jinoyat kodeksining 267-moddasi 2-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Yuqoridagilarga ko'ra barchangizdan avtomobilingizga e'tiborli bo'lishingizni, ochiq va kalitini qoldirib tashlab ketmasligingizni, avtomoykalarda va avtomobillarga texnik xizmat ko'rsatish shoxobchalarida transport vositangizni boshqa shaxslarga ishonib topshirib ketmasligingiz bo'yicha yana bir bor ogohlikka chaqiramiz. Bundan tashqari ijtimoiy tarmoqlarda yo'l patrul xizmati xodimiga bo'ysunmasdan harakatni davom etayotgan Spark shunday to'xtatib qolindi sarlavhasi bilan tarqalgan video shov-shuvga sabab bo'ldi. Opa ana. Joriy yilning 14-aprel kuni Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani hududidan o'tgan TOR-R112 avtomobil yo'lida old yon oynalari qoraytirilgan, davlat raqam belgisiz harakatlanayotgan Spark rusumli transport vositasini to'xtatish to'g'risida ratsiya orqali yo'l patrul xizmati inspektoriga xabar kelib tushgan. Yo'l patrul xizmati inspektori mazkur Spark rusumli avtomobilni to'xtatish chorasini ko'rgan. Eshitdi, oching. Oching eshitdi. Eshitdi, oching. Hurmatli haydovchi, oching eshitdi. Lekin o'zingiz ko'rganingizdek, haydovchi xodimning to'xtash va avtomobildan tushish haqidagi qonuniy talablariga bo'ysunmay, boshqa fuqarolarning hayoti va sog'lig'iga xavf solgan holda harakatni davom ettirishga uringan. Yo'l patrul xizmati inspektori Ichki ishlar vazirligining tegishli buyruq talablariga asosan kuch ishlatib, avtomobil orqa yon oynasini sindirib, haydovchining harakatlariga chek qo'ygan. Ushbu holat yuzasidan haydovchiga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning tegishli moddalari bilan hujjatlar rasmiylashtirilgan. Avtomobil vaqtincha saqlash uchun jarima maydonchasiga qo'yilgan. To'plangan hujjatlar jinoyat ishlari bo'yicha Uchko'prik tumani sudiga yuborilgan. Ko'chaning boshiga chiqib, ustaxonaga borib, u yerda qo'yib olaman deb, shuning ko'chaning boshiga yurdim. O'zi yarim kilometrcha yurganimdan keyin ustaxonaga yetib bormasdan blok post qo'yilgan ekan. To'xtatishdi, to'xtadim. Oynani ochib gaplashdim, to'xta, shutaga kelishdi. O'qib ketganimdan oynani ochib, eshikni ochib gaplashdim. O'g'onlantirib oynani sindirishdi. Tushdim, huzurimni so'radim, kelishdi akalar bilan gaplashdik. Yoshlik qilib, aybim bor edi. Huquq buzar O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik kodeksini 183-moddasi, 194-moddasi 1-qismida nazarda turgan huquq buzarlikni sodir etilgan topilsin. Unga shu moddalar bilan 5 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlansin. Bundan tashqari joriy yilning 11-aprel kuni Qashqadaryo viloyati G'uzor tumani dehqon bozori qarshisida xizmat o'tayotgan yo'l patrul xizmati inspektori tomonidan Damas rusumli transport vositasi haydovchisi yo'l harakati qoidalarining 12-bandini buzib, ya'ni transport vositasini uyali telefondan foydalanib boshqarib kelayotganligi aniqlanib, to'xtatilgan. Xodim tomonidan haydovchiga sodir etgan qoidabuzarligi tushuntirilib, tegishli hujjatlarni taqdim etish so'raganda haydovchi xodimni turli so'zlar bilan haqorat qilib, tegishli hujjatlarni taqdim etmasdan xodimning xizmat faoliyatiga faol qarshilik ko'rsatib, avtomashinani tashlab hodisa joyidan noma'lum tomonga ketib qolgan. Oradan ma'lum bir vaqt o'tgach, haydovchi o'zining noma'lum tanishlari bilan birga xodimning oldiga qaytib kelib, qarshilik ko'rsatishda davom etgan. Mazkur holat yuzasidan haydovchiga nisbatan tegishli tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, avtomashina vaqtincha saqlash uchun jarima maydoniga joylashtirilgan va to'plangan hujjatlar jinoyat ishlar bo'yicha G'uzor tumani sudiga yuborilgan. Men telefon qildim, telefon ko'tarishmadi, shu gayni oldida to'xtadim keyin. To'xtab, mashinani quflab tushdim. Bozi kameralari o'sha yerga jag'l ustida ekan, tortishganimizda tushdi, lekin olganim yo'q. Xodim o'sha telefon gaplashib keldingiz dedi, men o'zgina qarshilik bildirdim. Hujjatlarim bor edi, lekin taqdim qilmadim. O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risida kodeksida 183-moddasi va 194-moddasining 1-qismida nazarda tutilgan huquqbuzarliklarni sodir etgan deb topilsin. Mirzayevga O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risida kodeksida 183-moddasi bilan 15 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlansin. O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risida kodeksining 194-moddasining 1-qismi bilan bazaviy hisoblash miqdorini bir baravar miqdorida, ya'ni 300 ming so'm jarima jazosi tayinlansin. O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risida kodeksining 34-moddasiga asosan uzul kesil 15 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlansin. Mirzayev
darhol sud zalidan qamoqqa olinsin. Qonunchilikka ko'ra ichki ishlar organlari xodimining huquqbuzarlikni to'xtatish, hujjatlarni tekshirish uchun taqdim etish, ichki ishlar organlariga borish yoki ko'rsatilgan muddatda ichki ishlar organlarida bo'lish to'g'risidagi qonuniy talablarni uzrli sabablarsiz bajarmaslik, transport vositasini to'xtatish, jabrlanuvchilarga yordam ko'rsatish haqidagi qonuniy talablarni bajarmaslik yoxud ichki ishlar organlari xodimining qonuniy talablariga boshqacha tarzda bo'ysunmaslik, xuddi shuningdek jamoat tartibini saqlash hamda fuqarolarning huquqlari va erkinliklarini ta'minlash vazifalarini amalga oshirayotgan boshqa shaxslarning qonuniy talablarini bajarmaslik ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 194-moddasi 1-qismiga ko'ra bazaviy hisoblash miqdorining 1 baravaridan 12 baravarigacha miqdorda jarima solishga sabab bo'ladi. Mazkur moddaning 2-qismiga ko'ra xuddi shunday huquqbuzarlik ma'muriy jazo chorasi qo'llanilgandan keyin 1 yil davomida takror sodir etilgan bo'lsa, bazaviy hisoblash miqdorining 12 baravaridan 15 baravarigacha miqdorda jarima solishga yoki 15 sutkagacha muddatga ma'muriy qamoqqa olishga sabab bo'ladi. Hurmatli harakat ishtirokchilari, yuqoridagilarga ko'ra barchangizdan ichki ishlar organlari xodimlarining qonuniy talablarini so'zsiz bajarishingizni so'raymiz. Harakat xavfsizligini ishonchli ta'minlash maqsadida hududlarda tekshiruv tadbirlari davom etmoqda. Qashqadaryoda o'tkazilgan tekshiruv tadbirlari davomida yo'l patrul xizmati inspektorlari tomonidan to'xtatilgan, siz tasvirlarda ko'rib turgan Lacetti rusumli transport vositasi haydovchisi spirtli ichimlik iste'mol qilib, mast holda bo'lganligi yetmaganday, tegishli me'yoriy hujjatlarsiz avtotransport vositasini boshqarib yurganligi aniqlandi. 5 stakan aroq sakasi ichdim, 250 gram ichdim. Qovchundan qishli eng chekka qishloq Dehqontepa mahallasiga ketayotdim. Gay xodimlar meni to'xtatdi. Men aytdim, "Yo'q, ukamniki bor." Qilgan ishimni aytdimmi? Boshqalarga shu narsani boshqa takror etmasin. Boshqacha o'ynay bo'lsin. Yuqoridagi holatlar yuzasidan haydovchining transport vositasini alkogolli ichimlikdan mast holda transport vositalarini boshqarish huquqi bo'lmasdan boshqarganligi aniqlanib, ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 131-moddasi 2-qismi bilan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. Tegishli sud organlari qarori bilan huquqbuzarga nisbatan bazaviy hisoblash miqdorining 40 baravari miqdorida, ya'ni 12 million so'm jarima solishga yoki 15 sutka muddatga ma'muriy qamoqqa olishga sabab bo'ladi. Shu bilan birga mazkur moddaning 3-qismiga ko'ra, alkogolli ichimlikdan mast shaxsga transport vositasini boshqarishni topshirish uchun ham javobgarlik belgilangan bo'lib, ushbu huquqbuzar esa transport vositasini boshqarish huquqidan 2 yildan 3 yilgacha muddatga mahrum qilinib, bazaviy hisoblash miqdorining 25 baravari miqdorida, ya'ni 7 million 500 ming so'm jarima solishga sabab bo'ladi. Bundan tashqari Samarqandda Damas rusumli transport vositasida 14 nafar yo'lovchilar bilan harakatlangan haydovchi aniqlandi. 1 2 3 4 6 7 8 9 12 13 mana 14-chi yo'lovchimiz. Nima sababdan Damas rusumli transport vositasiga me'yordan ortiq yo'lovchilarni mindirib olib harakatlanib yuribsiz? Shunday bo'lib qoldi endi bir marta. Damas rusumli transport vositasi nechta yo'lovchiga o'rindiqlar mo'ljallangan? 6 taga. Siz necha nafar yo'lovchi mindirib kelyapsiz? 13 ta. Oldindagi yo'lovchi bilan 14 nafar, to'g'rimi? Bu holatga o'zingiz nima deysiz, mana ayting qani? Yo'q, endi bu holatga hech nima deb bo'lmaydi, bu ko'rib turganingizdek, Damas rusumli transport vositasining texnik tavsifnomasi bo'yicha 6 nafar yo'lovchilar uchun mo'ljallangan. Yo'lovchilarning ushbu miqdordan ortiqcha bo'lishi esa amaldagi yo'l harakati qoidalarining 159-bandini buzganlikda ifodalanadi. Mazkur holat yuzasidan haydovchiga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 128-moddasi 1-qismi bilan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, bazaviy hisoblash miqdorining 2dan 1 qismi miqdorida, ya'ni 150 ming so'm jarima jazosi qo'llanildi. Hurmatli harakat ishtirokchilari, yo'l harakati qoidalariga amal qiling. Sizlar bizga yo'llarda sog'-salomat keraksizlar. Sizlarning hayotingiz, salomatligingiz nafaqat o'zingiz va yaqinlaringiz, qolaversa biz uchun ham muhim ekanligini unutmang.
Respublikamiz bo'ylab toza havo oyligi davom etmoqda. Toza havo oyligi o'z nomi bilan atrof muhitni asrab avaylash, uni ozodaligini asrashga chaqiradi. Aslida nafaqat bu oyda, balki har doim tabiat va atmosferaning tozaligiga o'z hissamizni qo'shishimiz o'zimizning salomatligimiz uchun ham foydali. Mutaxassislarning ta'kidlashicha, avtomobillardan chiqayotgan gaz miqdorining oshib borishi va bunga beparvolik tabiat va insonlar uchun katta zarar keltiradi. Ayni holatlarni oldini olish maqsadida respublikamizda joriy yilning 10-aprel kunidan 10-may kuniga qadar toza havo oyligi tadbirlari o'tkazilmoqda. Davlat ekologiya qo'mitasining hududiy bo'limlari bilan hamkorlikda atmosfera havosining avtotransport vositalaridan chiqayotgan zararli chiqindilar bilan ifloslanishini kamaytirish va ularning zararliligini tekshirish bo'yicha tekshiruv tadbirlari o'tkazilmoqda. Avtomobil yo'llarida xususiy avtomobillarga texnik xizmat ko'rsatish shoxobchalarida maxsus asboblar yordamida gaz miqdori tekshirib borilmoqda. Hozirda mazkur tadbirlar davom etmoqda. Avtotransport vositalarini qayta jihozlash uchun ruxsatnoma olish tartibini bilasizmi? Jismoniy va yuridik shaxslarga tegishli transport vositalarini qayta jihozlashga ruxsatnoma berish tartibi Vazirlar Mahkamasining 2020 yil 30-noyabr kunidagi 758-son qarori bilan belgilangan edi. Vazirlar Mahkamasining 2022-yil 22-fevral kunidagi maxsus elektron tizim orqali ruxsat etish xususiyatiga ega ayrim hujjatlarni berish tartib-taomillari to'g'risidagi yagona nizomni tasdiqlash haqidagi 86-son qarori bilan jismoniy va yuridik shaxslarga tegishli transport vositalarini qayta jihozlashga ruxsatnoma olish uchun maxsus elektron tizim orqali, ya'ni license.gov.uz axborot tizimi, O'zbekiston Respublikasi yagona interaktiv davlat xizmatlari portali yoki davlat xizmatlari markazlari orqali bazaviy hisoblash miqdorining 30% miqdorida davlat boji undirilgan holda ruxsatnoma berish tizimi joriy etilgan. Maxsus elektron tizim orqali qayta jihozlashga ruxsatnoma olish tartibi bilan tanishib oling. Hurmatli fuqarolar, maxsus elektron tizim orqali ruxsatnoma olish tartibi quyidagicha belgilanadi. Buning uchun Google platformasida license.gov.uz axborot tizimiga OneID yoki elektron pochta orqali ro'yxatdan o'tiladi. OneID orqali ro'yxatdan o'tkazilganda registratsiya tugmachasini bosib, jismoniy shaxslar uchun tug'ilgan yili, pasport raqami, elektron pochta manzili va telefon raqam ko'rsatiladi va ko'rsatilgan telefon raqamiga SMS kodi yuboriladi. Mazkur kod kiritilgandan so'ng esa tizim mazkur fuqaroni avtomatik ravishda ro'yxatdan o'tkazadi hamda kelgusida tizimga qayta kirish uchun ishonchli login va parol o'rnatishni so'raydi. Xuddi shunday tartibda yuridik shaxslar uchun yuridik shaxs nomi, stir raqami, pochta manzili, xizmat ko'rsatuvchi bankning nomi va hisob varag'i, telefon raqami ko'rsatiladi. Eslatib o'tamizki, yuridik yoki jismoniy shaxslar o'rnatilgan login va parolni kelgusida foydalanish uchun saqlab qo'yishlari lozim. Shundan so'ng, shaxsiy kabinet ochilgach, tizimda mavjud bo'lgan xizmatlardan birini tanlash mumkin bo'ladi. Jumladan, avtotransport vositasini qayta jihozlash xizmatini tanlab, tizim tomonidan 7 bosqichda so'ralgan transport vositasiga tegishli ma'lumotlarni kiritish lozim. Avtotransport vositasining davlat raqam belgisi, ushbu transport vositasiga berilgan guvohnoma seriyasi va raqami kiritilgach, tizim avtomatik ravishda mazkur transport vositasini barcha ma'lumotlarini yuklaydi. Agarda transport vositasi davlat ro'yxatidan o'tkazilmagan bo'lsa, mulk huquqini tasdiqlovchi hujjatlar PDF, PNG yoki JPEG formatida yuklanishi kerak. Transport vositasi egasi 16 yoshga to'lmagan bo'lsa, tug'ilganlik haqida guvohnoma. Chet el fuqarosi bo'lsa, O'zbekiston Respublikasida yashash guvohnomasi yoki chet el fuqarosining milliy pasporti. Fuqaroligi bo'lmagan shaxs bo'lsa, O'zbekiston Respublikasida yashash guvohnomasi elektron nusxasi ilova qilinadi. Keyingi bosqichda esa qayta jihozlashni amalga oshiruvchi tadbirkorlik subyekti yoki yuridik shaxsning stir raqami kiritilishi lozim bo'lib, qolgan ma'lumotlar avtomatik ravishda tizim tomonidan yuklanadi. Shundan so'ng qayta jihozlash turi, ya'ni avtomototransport vositasini bir turidan boshqa turga o'zgartirish, avtomototransport vositasining kuzovi hamda dvigatellarini o'zgartirish uchun ro'yxatda ko'rsatilgan turi tanlanadi. Alohida ta'kidlash joizki, qo'shish tugmachasi orqali bir paytning o'zida bir nechta qayta jihozlash turlarini tanlashingiz mumkin bo'ladi. So'nggi bosqichda bazaviy hisoblash miqdorining 30% miqdorida davlat boji to'lovini tizimda ko'rsatilgan onlayn bank, bank kassasi yoki plastik karta orqali amalga oshirilgach yakuniy ma'lumotlar yuboriladi. Yuqoridagi barcha ma'lumotlar to'liq yuklangandan so'ng elektron tizim ariza qabul qilinganligi
va arizaga raqam beradi. Ushbu raqam orqali murojaatchi istalgan vaqtda arizasining holatini tekshirishi mumkin bo'ladi. Elektron tizim orqali kelib tushgan arizalar O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi Jamoat xavfsizligi departamenti yo'l harakati xavfsizligi xizmati tomonidan 15 ish kuni muddatida ko'rib chiqilib, ruxsat etish xususiyatiga ega bo'lgan hujjat elektron tizim orqali yuboriladi. Bundan tashqari, hujjatlarning to'liq bo'lmagan hajmda taqdim etilganligi, ruxsat berishga oid talablar va shartlarga muvofiq emasligi, taqdim etilgan hujjatlarda noto'g'ri yoki buzib ko'rsatilgan ma'lumotlarning mavjudligi ruxsat etish xususiyatiga ega hujjatni berishni rad etish uchun asos bo'ladi. Hurmatli fuqarolar, tegishli ruxsatnomasiz qayta jihozlangan avtotransport vositasidan foydalanmaslik hamda ishlab chiqarilganiga 20 yil va undan ortiq muddat o'tgan avtomototransport vositalariga qayta jihozlash uchun ruxsat berilmasligini eslatib o'tamiz. Bunda avtomototransport vositalarining kuzov, kabina va dvigatellarini xuddi shu rusumdagi yoki shu rusumning yangi modifikatsiyasidagi kuzov, kabina va dvigatellariga almashtirish bundan mustasno ekanligini ma'lum qilamiz. Mazkur qaror 2022 yil 1 iyundan kuchga kirgan bo'lib, sizlardan avtotransport vositalaringizni qayta jihozlashga ruxsatnoma olish uchun faqatgina yuqorida ko'rsatilgan maxsus elektron tizim orqali murojaat qilishingizni so'raymiz. Ramazon hayiti munosabati bilan yurtimizda e'lon qilingan dam olish kunlari yo'llarda harakatlanish madaniyatiga amal qilgan holda betalofat yurishingizni, bayram kunlari hayit namozlari ado etiladigan masjidlar atrofidagi ma'lum bir ko'chalarda cheklangan harakatni to'g'ri baholashingizni so'raymiz. Dam olish kunlari sizlarga xavfsiz va qulay harakatlanish sharoitlarini yaratish maqsadida barcha tirband chorrahalar, masjidlar atrofi, ziyoratgohlar, saylgohlar, tog'li hududlardagi dam olish maskanlari yo'l patrul xizmati xodimlarining tunu kun nazorati ostida xizmat tashkil etiladi. Milliy qadriyatlarimiz, ko'p ming yillik an'analarimizni hurmat qilgan holda yo'llarda xushmuomala bo'laylik, bir-birimizni avaylaylik. Muqaddas Ramazon hayiti barchangizga muborak bo'lsin. Hafta davomida sohaga oid sodir bo'lgan voqea va hodisalar bilan men Dilnoza Rajabova tanishtirdim. Eng so'nggi ishonchli ma'lumotlarni bizning quyidagi rasmiy sahifalarimiz orqali olishingiz mumkin. Davlat yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimlari tunu kun xalq xizmatida va sizning yoningizda ekanligini unutmang. Hafta davomida a'lo kayfiyat, xavfsiz va ravon yo'llar hamrohingiz bo'lsin.